sotuvchilikda birinchi qoida, klient kelganda unga yaxshilab qarang. İkinci qoida, unga hech qachon tovar narxini aytmang. Shunda unga qiziqishi yanada oshadi. Bu nech pul? Voy, shunaqa fukusingiz zo'r ekansiz, sumka tanladingiz. Narxini so'rayapman. Lekin rangi ham zo'r, qarang, qanaqa sifatli. Xo'p, nech pul? Aytmayman. Keyin undan nima xohlayotganini, ya'ni xohishlarini so'rang. Nima xohlaysiz o'zi? Jinnimisiz? Yo, nima xohlaysiz, to'g'risini turing. Nima menga bunaqa muomala qilasiz? Keyingi qoida uni suhbatdoshiga aylaning va uni muammolarini hal qilishga ko'maklashing. Nima dardingiz bor o'zi? Eting menga dardlashamiz. Bu hayotda o'zi hal bo'lmaydigan narsani o'zi yo'q. Menga eting, meni hal qilsak bo'ladi bu narsa. Futbolkamni zamogini temiri bilan aytamanki, bu qoidalarga amal qilsangiz, hayotingiz tubdan o'zgaradi. Sizga ustozni ko'paysiz, rahmat. Bo'pti, ketdiring. Sandaqa sotuvchini hayotimdan qaytib uchratmang. Menga qara, nimaga narxlarni aytmading? Bizda yubkalar 99 mingdan, rubashkalar 99 mingdan, futbolkalar вообще 49 mingdan. O'zi hamma narsa arzonu bizda. Zato menga lokatsiya aytdim. Shuhrat chorahada atlasga yetirishda chap qoldi, deydi. Endi shu yoqqa taksi chaqirishdan bo'shaning, ketvor.